Xush kelibsiz. Rahmat. Hammasi joyida bo'lsa, bo'lmasam navbatni sizga beraman. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli webinar ishtirokchilari. Bugungi biznes klientga loyihasi doirasida yana bir o'sha webinarimizni taqdim etmoqchimiz. Bugungi webinarimiz imенно o'sha tadbirkorlik faoliyatida tashkiliy huquqiy shakllar haqida. Biz aynan nima deydi? Bu sohaga nima uchun murojaat qildik? Juda ko'pchilikdan savol kelyapti. Juda ko'pchiligidan, ya'ni qanaqa faoliyat bilan biz qaysi shaklda? Agar mana shu audioni o'chirsak yaxshi bo'lardi, Anoraxon. Qanaqa shaklda biz biznesni boshlashimiz kerak, tashkiliy huquqiy shaklda deb juda ko'p savol keladi. Ya'ni farqi nimada? Qaysida soliq ko'proq, qaysida soliq kamroq? Mikrofoningiz o'chib qoldi, Sherzod. Uzr so'rayman, texnik nosozlik yana bo'ldi. O'sha aynan shu qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi shakl bo'yicha biz ishlashimiz kerak degan ko'p savol keldi. Shuning uchun biz mazkur mavzuga qaytdik, ya'ni mazkur mavzuda webinar qilishga qaror qildik va sizga taqdim qilamiz. Tashkiliy huquqiy shakllar nima? Tashkiliy huquqiy shakllar bu firma, dehqonchasiga aytganda firmalarning shakllari yoki firma ochmasdan turib tadbirkorlik qilish shakli. Mana hozir Gulnor opa yozgan, o'zini o'zi band qilish haqida guvohnoma beriladimi? Oldindan aytib o'tmoqchiman, o'zini o'zi band qilish tadbirkorlik hisoblanmaydi. Tadbirkorlik qonun bo'yicha davlat ro'yxatidan o'tgandan so'ng, ya'ni davlat ro'yxatidan o'tgandan keyin faoliyatni boshlasa, aynan tijorat faoliyatini, bu tadbirkorlik hisoblanadi. Davlat ro'yxatidan o'tmasdan faoliyatni olib borish yoki boshqa shaklda ma'lum bir faoliyat bilan shug'ullanish tadbirkorlik hisoblanmaydi. Ya'ni o'z-o'zini band qilish ham xuddi shunaqa. Bunda hozirgi kunda shu savolga javob berib ketaman. Gulnor opa, yaqinda qaror chiqdi, prezidentimiz qarori. Unda alohida bir nima deydi, mobil ilova yaratish nazarda tutilgan. Mazkur mobil ilova orqali xabardor qilish tartibida o'zini o'zi band qilgan aholini ro'yxatga olish deyilgan. Bunda hozirgi kunda amalda bo'lgan guvohnoma bekor qilingan. Ya'ni hozirgacha pasport olish kerak edi, o'zini o'zi band qilgan aholi. Endi shu narsa bekor qilinib, xabardor qilish tartibiga o'tkazilgan. Lekin bu biznes hisoblanmaydi, ya'ni tadbirkorlik hisoblanmaydi. Tadbirkorlik faoliyatiga qaytadigan bo'lsak, tadbirkorlik faoliyatini shakllari qanaqa? Birinchi navbatda biz 1094 raqamimiz eslatamiz. Birinchi navbatda aytib o'tishim kerak. Tadbirkorlik faoliyati ikki xil yo'lda amalga oshiriladi. Ya'ni birinchisi bu yuridik shaxs tashkil qilmasdan, ikkinchisi yuridik shaxs tashkil qilgan holda. Yuridik shaxs degani bu firma. Oddiy qilib aytganda bu firmani yuridik shaxs deyiladi qonun yuridik tilda. Yuridik shaxs tashkil etmagan holda hammaga ma'lum juda keng tarqalgan hozirgi kunda tadbirkorlik subyektlarining O'zbekistondagi deyarli 50% ga yaqini, ya'ni bu yakka tartibli tadbirkor. Hozirgi kun 2019-yilgacha juda ham oson, soliq jihatdan juda ham qulay edi. 2019-yildan albatta soliqga tortish tartibi o'zgardi. Yakka tartibli tadbirkorlarni ham ularni nima deydi, hisobot topshirish tartibi juda oson edi. Faoliyat yuritishi, xuddi shuningdek, nima deydi, soliq solishi ham yirik foyda oladigan o'sha tadbirkorlar ham bir xil summadagi soliq to'ladi yakka tartibli tadbirkorlar. Shuning uchun juda ko'pchilik yakka tartibli tadbirkor shaklida o'z faoliyatini amalga oshirgan. Ya'ni eng ko'p buni ichida savdo sohasi juda katta rol o'ynaydi. Chunki o'zlaring xabarlaring bor, savdo, chakana savdo rentabligi o'ziga yarasha yuqori. Xuddi shu bilan foyda, ya'ni foyda olish juda yaxshi foydasi. Shu bilan birga bir xil summadagi soliq belgilangan edi. Ikkinchi shakli tadbirkorlikni amalga oshirish. Bu yuridik shaxs tashkil etgan holda, ya'ni firma ochgan holda. Yuridik shaxs tashkil etishi o'ziga yarasha murakkab taraflari bor. Uni hisobotlari bor, uni o'ziga yarasha boshqaruvi, ish xodimlari oladi, oylik chiqaradi, o'ziga yarasha nima deydi, byurokratik jihatdan bir murakkabliklari bor. Mana shu ikki shaklda amalga oshiriladi. Yuridik shaxs tashkil etgan holda va yuridik shaxs tashkil etmagan holda. Bu YTT deymiz. YTT bu yuridik shaxs tashkil etmagan holda tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish. Albatta, men bitta narsani iltimos qilardim. Mana sizlar hozir yozdinglar, qanaqa shakllarni bilasizlar.
iloji bo'lsa o'z sohalaringni qaysi shaklda amalga oshiryapsizlar. Shuni ham yozsanglar, biz yana o'shanga qarab qo'shimcha ma'lumot berib ketaveramiz, harakat qilamiz qo'shimcha ma'lumot berishga. Yakka tartibdagi tadbirkor bu boya aytganimizdek yuridik shaxs tashkil etmagan. Bu yoqda qolgan hammasi mana keltirib o'tganmiz, mana mahsul cheklangan jamiyatdan dehqon xo'jaligigacha bularning hammasi yuridik shaxs tashkil etgan holda amalga oshiriladigan faoliyat turlariga kiradi. Faqat bularning orasidan oilaviy korxona bilan dehqon xo'jaligiga ham yuridik shaxs tashkil etgan holda, ham yuridik shaxs tashkil etmagan holda faoliyatni amalga oshirish mumkin. Mana bu yerda Bekzod aka yozdilar, YTT, NNT bu menimcha siz nodavlat notijorat tashkilot nazarda tutyapsizmi yo nodavlat ta'lim muassasasimi? Bu tadbirkorlik subyekti hisoblanmaydi NNT shaklida. Mana shu shakllar nodavlat notijorat tashkilot tadbirkorlik subyekti hisoblanadi. Bu yuridik shaxs hisoblanadi, lekin tadbirkorlik subyekti emas. Keyingi slaydimizga o'tamiz. Yakka tartibdagi tadbirkor haqida davom etamiz. Yakka tartibdagi tadbirkor qanaqa? Yakka tartibdagi tadbirkor o'zi maqsad qanaqa bo'lgan? Oldindan bitta shaxs bir faoliyatni o'zi amalga oshira olsa, bunga shu ruxsat berish maqsadida mana shu shakl joriy qilingan. Buni ilkdan masalan o'sha ishlab kelgan tadbirkorlar bilan ilgari yakka tartibdagi tadbirkor degan tushuncha bo'lmagan. Boshqacha shaklda ro'yxat bor edi, ya'ni yuridik shaxs faqat yuridik shaxs shaklida amalga oshiriladigan tadbirkorlik faoliyat turlari degan ro'yxat bor edi. Va shundan so'ng hozirgi kunda oxirgi o'sha Vazirlar Mahkamasining 850-sonli qaror qabul qilindi. U bilan mazkur qaror bilan 850-sonli qaror, eslab qolinglar, bu qaror bilan oxirgi o'sha ro'yxat tasdiqlangan, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkor o'z faoliyatini amalga oshirishi mumkin bo'lgan faoliyat turlari. O'sha yerda ko'rsatilgan faoliyat turidan boshqa faoliyatni yakka tadbirkor shaklda, yakka tartibdagi tadbirkor shaklda amalga oshirib bo'lmaydi. Mana shu ro'yxatga agar shu sohada o'z faoliyatlaringizni boshlamoqchi bo'lsanglar, mazkur ro'yxat bilan tanishib chiqishlaring juda ham muhim. Shu bilan birga 2015-yildan boshlab mazkur yakka tartibdagi tadbirkorlarga o'z faoliyati 3 tagacha xodim olishga ruxsat berilgan. Ya'ni ular 3 tagacha o'ziga xodim olishi mumkin. Endi men boya soliq tizimini aytib o'tdim. Soliq qanaqa o'zgardi? 2019-yilgacha masalan siz bir yilda 100 milliard daromad ko'rsangiz ham 1 milliard daromad ko'rsangiz ham 100 million daromad ko'rsangiz ham bir xil summada soliq to'laysiz. Ya'ni bir xil summada. Endi bitta narsani aytib o'tish kerak. Hozirgi kunda 2019-yildan boshlab bunga alohida nima deydi? Cheklov emas, ya'ni soliq tizimi o'zgardi. Bunda yakka tartibdagi tadbirkor o'z faoliyatida bir yilda, o'sha bir yil ichida daromad 100 million so'mdan oshadigan bo'lsa, u 4% soliqqa o'tadi. Ya'ni o'zidan o'sha aylanma mablag'larning 4%dan soliq to'laydi. Aylanmadan to'lanadigan soliqni. Va bunda haligi soliqdan berilgan imtiyoz desak to'g'ri bo'ladi. Imtiyoz o'z-o'zidan yo'qoldi. Ya'ni endi yakka tartibdagi tadbirkor 100 milliondan oshiqroq daromad oladigan bo'lsa, u o'sha firma, ya'ni yuridik shaxslar to'laydigan soliq shakliga o'tib ketadigan bo'ldi. Agar 1 milliarddan oshadigan bo'lsa, uning yillik daromadi, bu umumiy tartibdagi soliq tizimiga o'tib ketadigan bo'ldi. Bu bilan yakka tartibdagi tadbirkorlar uchun birmuncha nima deydi, soliqlar yuki oshdi. Hozirgi kunda juda ham ko'p nima deydi, muammolar kelib chiqmoqda. Ya'ni o'sha yakka tartibdagi tadbirkor avvaldan buxgalter olmagan, bilsanglar, u turli отчетlarni topshirmagan hisobotlarni, endi 4% soliq to'lagandan so'ng unga ba'zi bir hisobotlarni topshirish ehtiyoji tug'ilmoqda. Xuddi shunday 1 milliarddan oshsa daromadi 1 yil ichida, u yana qo'shimcha hisobotlarni topshirishga majbur bo'lmoqda. Bu o'z-o'zidan yakka tartibdagi tadbirkordan ko'ra ko'proq yuridik shaxs shaklida tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishi nima deydi, o'shanga qarab undamoqda-da. U agar yakka tartibdagi tadbirkor o'zi uning uchun foydasizroq bo'lib qoldi tadbirkor uchun. Agar uni 1 yillik daromadi 1 milliarddan yoki 100 milliondan oshadigan bo'lsa. Bu bo'yicha juda ko'p muammolar vujud kelmoqda. Ba'zan soliq organlarining o'zi ham murojaat qilgan tadbirkorligi. Men o'zim juda ko'p tadbirkorlar bilan gaplashdim. Aynan mana shu 100 millionlik, 1 milliardlik chegara, pul chegarasi kiritilgan, daromad chegarasi kiritilgandan so'ng, ya'ni soliq organlarining o'zi ham borib iltimos qilgan bir xil tadbirkorlardan. Xuddi shuningdek, mana Sobirjon akaning savoliga qo'shimcha aytib ketaman hozir. Yakka tartibdagi tadbirkor bitta faoliyat uchun bitta patent oladi. Uch qayerda nima deydi, amaliyotdan ko'proq bilsa kerak bu narsani. Bitta patent oladi va mana shu patentdan faqat o'sha faoliyatni amalga oshiradi. Yonida qo'shimcha faoliyat amalga oshirmoqchi bo'lsa, u yana alohida patent olishi kerak. Agar yordamchi faoliyat hisoblanmasa,
yana boshqa faoliyat bilan shug'ullanadigan bo'lsa, u alohida patent olish kerak, alohida nima deydi, qattiq belgilangan soliq to'lash kerak. Mana shu tarafi bor yakka tadbirkorning. Sobirjon aka, men savolingizga javob berishga harakat qilaman. YTTda nechta do'kon ochish huquqiga ega? Bunda hech qanaqa cheklov yo'q. Faqat YTTda 3 tagacha xodim olish mumkin. U qancha faoliyat turi, qancha do'kon bo'lishidan qat'iy nazar 3 tagacha xodim olishi mumkin. Uni filiali yoki do'konlar miqdori u narsa qonunchilik bilan hech qanaqa cheklanmagan yoki belgilanmagan. Keyingi slaydimizga o'taman. Ya'ni mana jismoniy shaxs tomonidan tashkil qilinadigan deb yozdik bu yoqda. Hozirgi kunda endi mana yakka tadbirkorlik subyektini unga ham nima deydi, xuddi o'sha yuridik shaxs shaklida tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirayotgan subyektlar singari bu ham endi ijtimoiy iqtisodiy munosabatlarga kirib kelmoqda. Ilgarilari mana shu shakl joriy qilinganda shartnoma tuzishda yoki boshqa munosabatlarda ba'zi bir muammolar vujudga kelgan. Hozirgi kunda esa mana yakka tadbirkorda ham nima deydi, huquqiy jihatdan har taraflama uni tugatish, ixtiyoriy tugatish bor, to'xtatib turish bor hozirgi kunda faoliyatini. Xuddi shuningdek uni bankrotligi masalalari tartibga solish ishlari tartibga solinmoqda. Bu bosqichma-bosqich. Endi boya aytib o'tdik, mana soliq solish tartibi, xodimlarni yollash tartibi va boshqaruv. Boshqaruv yakka tadbirkor o'zi tomonidan boshqariladi. Umuman olganda, ya'ni u bitta shaxs boshqaruvchi bo'ladi. Uni imzo huquqi, boshqaruv huquqi uni xodimlariga o'tmaydi. Ya'ni xodimlari uni o'rnidan imzo qo'ya olmaydi yoki boshqa bir yuridik nima deydi, funksiyalarni bajara olmaydi. Ya'ni boshqaruvda yakka boshqaruv bunda mavjud, yakka tadbirkor. Soliq solish tartibi hozirgidek aytganimdek, qat'iy belgilangan soliq bor. Ya'ni har bir faoliyat uchun, har bir hudud uchun alohida belgilangan bu soliq. 2020-yildagi davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni bor. Agar buni o'sha internetdan qidirib o'qib ko'rishingiz mumkin. Unda yakka tadbirkorning 2020-yildagi soliq stavkalari tasdiqlangan. Ya'ni u yoqda aytilganki, masalan, Toshkent shahriga 2020-yilda chakana savdo faoliyati uchun 750 ming so'm bir oyda soliq qat'iy belgilangan. Ya'ni mana shu shaklda soliq solinadi. U hech qanaqa foiz yoki boshqa shaklda emas. Lekin bitta narsani aytib o'tay, yana boyagi gap qaytarib o'taman. Agarda YTTni daromadi 1 yil ichida 100 milliondan oshadigan bo'lsa, bu qat'iy belgilangan soliqdan aylanmadan 4% soliq o'tadi. Ya'ni butun o'sha o'z hisobidagi aylanma puldan, mablag'dan 4% miqdorida soliq to'lash tartibiga o'tadi. Agar YTTning 1 yillik daromadi 1 milliard so'mdan oshadigan bo'lsa, u umumiy tartibdagi soliq tizimiga o'tadi. Ya'ni unda qo'shimcha qiymat solig'i bor, unda foyda solig'i bor va boshqa soliqlarni to'lash tartibiga o'tadi. Xodimlarni yollash tartibi, boya aytib o'tganimizdek, bu 3 tagacha xodim olish mumkin. Faoliyat turlari nechta bo'lishidan qat'iy nazar yoki uni masalan o'sha filiallari va boshqa faoliyat hajmi qancha bo'lishidan qat'iy nazar 3 tagacha xodim olishi mumkin. Endi agar boyagidek o'zlaringni nima deydi, tadbirkorlik shakllarini yozib boradigan bo'lsanglar, men o'sha har bitta shakl bo'yicha alohida yana qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilaman, chunki bizani slaydimizda hamma ma'lumotni sig'dirishga imkon yo'q. Juda ham ko'payib ketdi. Ko'p ma'lumot bor. Har bitta bo'yicha, har bitta faoliyat turi bo'yicha alohida qonun qabul qilingan. Biz har bitta qonun nima deydi, bu juda ham bir ko'p informatsiya bor. Men o'ylayman, albatta bu narsa bo'yicha yaqin orada bir yangi yechim topiladi. Ya'ni yechim deganda bir yagona qonunga birlashtirish masalasini ham ko'rib chiqish kerak menimcha. Sababi har bir faoliyat uchun alohida qonun, bu har xil qonunlar tadbirkorlar juda ham qiynaladi, chunki 10 ta qonun o'qib chiqish uchun hech kimni vaqt ham yoki bir men o'ylayman sabr ham bo'lmasa kerak ba'zi odamlar uchun. Ko'pchilik chet davlatlarini ko'rsanglar, ba'zi borganlar bilishi mumkin. Masalan, o'sha Yevropa davlatlarida yo Xitoy Respublikasi, Xalq Respublikasi yoki boshqa davlatlarni aytib o'tadigan bo'lsak, ularda kompaniyalar to'g'risida qonun bor. Ya'ni o'sha tadbirkorlik subyektlari shakllarini bitta qonunda kiritishgan. Kompaniyalar to'g'risidagi qonun shakli. Yana mavzumizga qaytamiz. Endi mana yuridik shaxs shaklida amalga oshiriladigan tadbirkorlik subyektlari, tadbirkorlik faoliyat shakllari. Birinchisi bu mas'uliyat cheklangan jamiyat. Eng keng tarqalgan shakllardan biri deb aytsa ham bo'ladi. Juda ko'p mas'uliyat cheklangan jamiyat eng keng tarqalgan desa ham to'g'riroq bo'ladi.
Sababi sodda, tushunarli, ta'sis hujjatlarini qilish, tartibga solish, uni ro'yxatdan o'tkazish, faoliyat bilan ishlash osonroq mas'uliyat cheklangan jamiyatda. Xuddi shuningdek, nima deydi, ta'sischilar nima deydi, dehqonchasiga aytganda istagan odamni rahbar qilib qo'yishi mumkin. Ya'ni xoh ta'sischini o'zi rahbar bo'lishi mumkin, xoh biror xodimni, xoh o'sha tashkilotga aloqasi bo'lmagan boshqa bir shaxsni rahbar sifatida mazkur tashkilotga qo'yishlari mumkin. Xuddi shuningdek, mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'yicha bir ikkita narsani aytib o'tishimiz kerak. U bir kishi tomonidan yoki bir necha kishi tomonidan tashkil etilishi mumkin mas'uliyat cheklangan jamiyat. Ya'ni siz o'z firma deb ataydigan bo'lsak, mazkur jamiyatda ma'lum bir qismini biror bir shaxsga sotishingiz mumkin yoki bir necha shaxslarga sotishingiz mumkin. Bu orqali foyda olishingiz, xuddi shuningdek ular bilan sheriklikda ishlashingiz mumkin. Bu shakl chet davlatlarda ham juda ham ko'p tarqalgan. Ko'p, masalan, etiketkadan ko'radigan bo'lsanglar, LLC deb yoziladi yoki LTD yoziladi. Mana shu LTD Limited Company bular hammasi o'sha mas'uliyat cheklangan jamiyatga to'g'ri keladi bizda. Ya'ni O'zbekistonda. Umuman oladigan bo'lsak, ishtirokchilar soni 1 kishidan 50 kishigacha bo'lishi kerak. Ishtirokchi degani bu ta'sischi. Ko'pchilikdan mana shu savol ham tug'ilgan. Men ta'sischiman. Ertaga masalan ishtirokchi bilan farqim qanaqa yoki boshqacha bir majburiyatim qanaqa degan. Ishtirokchi, ta'sischi degan so'z mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'yicha bir xil ma'noga ega. Ya'ni siz firmani ta'sis etdingiz, ta'sischisiz, lekin ertaga siz boshqa bir shaxslarga firmadagi qanchadir hissangizni sotsangiz, ular ham o'sha hissasi doirasida siz bilan teng bir huquqlarga ega bo'ladi, ya'ni ta'sischi sifatida. Shuning uchun mazkur firma doirasida siz ta'sischi degan so'zni ham, ishtirokchi degan so'zni ham ishlatishingiz mumkin. Ikkalasi bir xil ma'noga ega. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, MCJ, ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyatlarda 1 kishidan 50 kishigacha bo'lishi mumkin ta'sischilar. Ya'ni agar mas'uliyat cheklangan jamiyatda ta'sischilar soni 50 kishidan oshadigan bo'lsa, u yoki aksiyadorlik jamiyatiga yoki kooperatsiyaga almashtirilishi lozim. Qayta ro'yxatdan o'tkazilishi lozim. Mana shu narsani esdan chiqarmaslik kerak. Ya'ni 50 kishigacha ta'sischi bo'lishi mumkin mazkur jamiyat turida. Xuddi shunday o'sha jamiyat rahbariyati boya aytganimizdek, ta'sischilardan biri, xuddi shuningdek, nima deydi, boshqa shaxs ham tayinlanishi mumkin. Yana bir holat o'ziga yarasha, buni hozir men xorijiy investitsiya ishtirokida korxonalar shaklida ham aytib o'taman, dividendlardan olinadigan soliq. Mazkur soliq miqdori 5%. Ya'ni bu qanaqa soliq? Bu firma hamma soliqlarni to'lab bo'ldi, hamma to'lovlarni to'lab bo'ldi va uni hisob raqamida sof foyda qoldi. Mazkur sof foydani siz ta'sischi sifatida o'zingizga olishingiz mumkin. Ya'ni bizda bitta narsa bo'lgan, oldin bu soliq 10% edi. Ta'sischilar o'sha firma hisob raqamidagi pulni o'ziga olmasdan, ya'ni soliq to'lashdan qochish maqsadida o'sha firma nomiga mashina, uy-joy, nima deydi, ko'chmas mulk yoki boshqa bir narsalar sotib olib, keyin ularni qo'pol qilayotganda spesat qilib, mana shunaqa bir yo'llar bilan o'sha firmani foydasini o'zlashtirishardi. Shu sababli mazkur soliq miqdori 5% ga tushirildi. Ya'ni endi o'sha ta'sischilar hisob raqamdagi o'sha sof foydani 5% miqdorda dividenddan olinadigan daromad solig'ini to'lagan holda o'sha o'ziga o'zlashtirish, ya'ni olishi mumkin. Men hozir yana Sobirjon aka, Hikmat akaning savollariga bitta qilib javob berib ketsam, MCJ boya aytgandek eng keng tarqalgan, chunki eng qulay, eng moslashuvchan bir jamiyat. MCJ ustavida qonunda ham xuddi shunaqa yozilgan, ustavida ham xuddi shunaqa yoziladi. Asosiy faoliyat turidan boshqa, masalan o'sha jamiyat asosiy faoliyat turidan boshqa har qanday faoliyat bilan ham shug'ullanishi mumkin. Bunda agar o'sha faoliyat uchun litsenziya talab qilinsa, litsenziya olish kerak. Ruxsatnoma olinsa, ruxsatnoma olish kerak. Agar litsenziya yoki ruxsatnoma talab etilmaydigan faoliyat bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa hujjat rasmiylashtirmasdan siz o'z firmangiz bilan boshqa faoliyatni amalga oshirishingiz mumkin. Ya'ni, yana ham oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, mana Hikmat aka, siz non va non mahsulotlarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanasiz. MCJ firmangiz bor. Xuddi shuningdek, siz boya Sobirjon aka aytgan, mana meva savdosi bilan shug'ullanishingiz mumkin. Siz ya'ni non ishlab chiqarasiz. Meva savdosi bilan shug'ullanasiz. Yana boshqa ulgurji savdo bilan shug'ullanishingiz mumkin. Yana boshqa bir ishlab chiqarish faoliyati yo'lga qo'yishingiz mumkin. Yoki o'quv markazi joriy qilishingiz mumkin. Yana boshqa narsalar. Ya'ni bitta MCJ doirasida bir nechta faoliyat bilan shug'ullanishi mumkin.
agar unga litsenziya talab qilinmasa, litsenziya talab qilinadigan faoliyat bo'ladigan bo'lsa, unga litsenziya olish kerak. Umuman meva savdosi uchun MChJ ochish mumkinmi? Albatta ochish mumkin. Har qanday faoliyat uchun MChJ ochish mumkin. Har qanday, agar tadbirkorlik subyektlariga ruxsat berilgan faoliyat bo'ladigan bo'lsa, davlat monopoliyasi bo'lmaydigan bo'lsa, unga MChJ ochib tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish mumkin. Bunda hech qanaqa ro'yxat, bir narsa yo'q. Ya'ni siz borib MChJ ochdingiz va faoliyatni amalga oshirib ketishingiz mumkin. Xo'sh. Keyingi slaydimizga o'taman. Mas'uliyat cheklangan jamiyat. Mana bitta narsa bor. Mas'uliyat cheklangan jamiyatda jamiyat o'z majburiyatlari yuzasidan o'ziga qarashli mol-mulk bilan javob beradi. Ya'ni bu degani nima degani? Bu degani jamiyat uchun uni ta'sischilari mana jamiyat o'z ishtirokchilarining majburiyati yuzasidan javob bermaydi. Xuddi shuningdek, jamiyatning majburiyatlari uchun uni ishtirokchilari ham javob bermaydi. Ya'ni siz MChJ ochdingiz. MChJni qanchadir qarzi bo'ldi, masalan 1 milliard so'm. MChJni 1 milliard so'm qarzi bo'lgandan so'ng o'sha 1 milliard so'm qarz MChJni mol-mulkiga qaratiladi. Ya'ni MChJni balansida bo'lgan sof aktivlar, uni hisob raqamida bo'lgan pullar ularga qaratiladi va ular undirilgandan so'ngra ham MChJ o'sha qanchadir qarz to'lanmay qoladigan bo'lsa, MChJ bankrotlikka nima deydi, faoliyatda bankrotlik jarayoni boshlanadi, lekin bu nima deydi, majburiyat, ya'ni o'sha qarzni to'lash majburiyati ta'sischilarga qaratilmaydi. Ya'ni siz ta'sischi bo'lib turib, MChJning qarzlarini to'lashga majbur emassiz. Bundan bitta narsa istisno, agar sizni aybingiz bilan MChJning o'sha qarzlar vujudga kelgan bo'lsa, unda sizga qarshi qaratilishi mumkin. Lekin oddiy holatlarda siz firmani nima deydi, majburiyatlar uchun javob bermaysiz. Men misol keltiraman, mana bir yerda yong'in chiqdi, o'sha yerda ijarada turgan mas'uliyat cheklangan jamiyat ofisdan yong'in chiqqan va butun binoga o't ketgan. Buning oqibatida o'sha 100 milliardga yaqin zarar ko'rildi. Lekin o'sha tadbirkorlik subyektining aybi bilan bo'lmagan bu yong'in. Bu o'sha bahs hodisasi talqin qilindi tergov jarayonida. Hamda shundan so'ngra o'sha bino egasi da'vo ariza bilan murojaat qildi. Ya'ni mana shu firmadan undirib olish bo'yicha barcha zararni. Bunda o'sha zarar faqat firmaning hisob raqamidagi pul va uning mol-mulkidan undirildi. Uni ta'sischilarga qaratilmaydi. Mana shu jihatdan mas'uliyat cheklangan jamiyat tadbirkorlik riski nuqtai nazaridan juda ham nima deydi, bir qulay bir tashkilot desak bo'ladi. Endi jamiyatning ta'sis shartnomasi va ustavi jamiyat ta'sis hujjatlari hisoblanadi. Mana shu narsaga ham to'xtalib o'tmoqchiman. Ko'pincha tadbirkorlar keladi. Men qanday nima deydi, masalan tadbirkorlik subyekti sifatida ro'yxatdan o'tmoqchiman, MChJ sifatida qanday hujjatlarni taqdim qilishim kerak? Tadbirkor tomonidan albatta birinchi navbatda ariza to'ldiriladi. Arizadan tashqari ustav tayyorlanadi, ya'ni firmani ustavi. Agar ta'sischilar soni 2 ta va undan oshiq bo'ladigan bo'lsa, 2 ta va undan ortiq bo'ladigan bo'lsa, unda ta'sis shartnomasi tuziladi. Ta'sis shartnoma. Agar ta'sischi bitta bo'ladigan bo'lsa, unda ta'sis shartnoma tuzilmaydi. Mana shu narsa yoddan chiqmasin. O'sha tadbirkorlik subyektini ro'yxatdan o'tkazganda, agar 2 ta yoki undan ortiq ta'sischi bo'ladigan bo'lsa, ta'sis shartnomasi ham taqdim qilinishi kerak. Agar bitta bo'ladigan bo'lsa, ta'sis shartnoma taqdim qilinmaydi. Shu narsani eslab qoling. Xuddi shu bilan birga men o'sha ro'yxatdan o'tish masalasiga to'xtalaman yana bir marta. Oralaringda kimdir firma ochganmi? Masalan, agar sizlarda shunaqa bir nima deydi, praktika bo'lganmi? Bo'lishsanglar, yana ham bir nima deydi, bu ichiga kiramiz bu mavzuni, yana ko'proq bir ma'lumot berishga harakat qilamiz. Agar sizlarning ishlaringizda shu firma ochishgan tajriba bo'lgan bo'lsa, xabarlaring bormi? Masalan, xorijiy investitsiya ishtirokidagi korxonalar bor, qo'shma korxonalar bo'sh shaklda yoki xorijiy korxona shaklida. Bitta narsani aytib o'tishim kerak, MChJ shaklida siz 3 xil bir nima deydi, yo'l shaklda deymiz, 3 xil turdagi bir jamiyat tashkil qilishingiz mumkin. Birinchisi eslab qolinglar, bu oddiy mas'uliyat cheklangan jamiyat. Uni xoh ta'sischisi, xoh o'zbekistonlik bo'lsin, O'zbekiston fuqarosi, xoh chet el fuqarosi bo'lsin, u oddiy mas'uliyat cheklangan jamiyat tashkil qilishi mumkin. Ya'ni xorijiy fuqaro ham. Bunda uni davlat boji bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravar miqdorda davlat boji to'laydi. Bu amaliyot.
Ya'ni agar siz o'zingiz to'g'ridan-to'g'ri firma ochmoqchi bo'lsangiz. Chunki men nima uchun bu ma'lumot beraman? Oddiy mana shu firmani ochish, xuddi mana shu ustav, ta'sis shartnoma tayyorlab berish o'rtacha $300 miqdorida xizmat. Xususan men o'zimni amaliyotimda bor bu narsa. Juda ko'p xorijiy o'sha investorlar bilan ishlayman. O'rtacha $300 ga mana shu firmani ochib berish xizmatini ko'rsatiladi o'rtacha amaliyotda. Agar sizlar buni bilsanglar, sizlar $300 o'z yonlaringga ekonom qilib qolgan bo'lasizlar. Shuning uchun men bu ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Ya'ni birinchisi oddiy mas'uliyat cheklangan jamiyat ochishingiz mumkin. Siz o'zingiz yoki sizni xorijiy tanishingiz, ya'ni o'sha xorijiy investorni 100% ulushda bo'ladimi? Qancha ulushda bo'lishidan qat'iy nazar, xorijiy investor nomiga ham oddiy mas'uliyat cheklangan jamiyat ochish mumkin. Bu bir. Bunda davlat boji 223 ming bo'ladi. Ya'ni bazaviy hisoblash miqdori bir-bir. Ikkinchisi, xorijiy shaxs yoki yuridik shaxs firma 100% ulush bilan O'zbekistonda firma ochish mumkin xorijiy korxona shaklida. Ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi xorijiy korxona bo'ladi bu. Bunda davlat boji bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar. Agar firma nomlarini qaraydigan bo'lsanglar, o'rtada yozib qo'yadi, masalan, nima deydi? Oddiy bir narsa qo'shniroq yopildi, MCJ HK, ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi xorijiy korxona. Bu shakldagi korxonalarni ro'yxatdan o'tkazish bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida, ya'ni 2.223 ming so'm miqdorida. Bunda xorijiy shaxsni 100% ulushi bo'lishi kerak. Agar xorijiy shaxs 100% dan kamroq 99 bo'ladimi yoki undan kam bo'ladimi? Shuncha ulushda bo'lib, uni 1% yoki undan yuqori, umuman qanchadir miqdorda o'sha mahalliy firma yoki oddiy jismoniy shaxs ulushi bo'ladigan bo'lsa, o'sha korxonada bu qo'shma korxona hisoblanadi. Bunda ham davlat boji xuddi o'shanaqa 10 barobar miqdor, ya'ni 2.223 ming. Ana shu narsani esda tutinglar. Ya'ni tadbirkorlik subyekti mas'uliyat cheklangan jamiyat xuddi mana shu shaklda ochiladi, chuqur shaklda. Asosan hozirgi kunda juda ko'p xorijiy korxonalar ochilmoqda, investitsiyalar, xorijiy investitsiyalar korxonalar. Boya aytgandek, bu juda ham nima deydi, sizlarni o'zlaringning yonlaringga ancha-muncha pulni ekonom qilib qolish uchun imkoniyat beradi. Agar ruxsat bersanglar, men mavzudan ozroq chetlashmaymiz, lekin xuddi mana shu narsani davom etib oxiriga yetkazib beraman. Ya'ni siz firma ochdingiz, amaliyotdagi narsani aytaman, sizga ya'ni tushunish uchun bordingiz. Birinchi navbatda albatta sizda ustav bo'lish kerak. Agar ta'sischilar soni birdan oshiq bo'lsa, ya'ni 2 yoki undan ortiq bo'ladigan bo'lsa, sizda ta'sis shartnoma bo'lishi kerak. Ikkinchi, ariza to'ldirasiz. Ularni o'zi sizga arizani beradi. To'rtinchidan, sizda o'sha ya'ni ta'sischilarning pasport nusxalari, kopiyalari berilishi kerak. Va xuddi shuningdek, direktorni hozirgi kunda shunaqa amaliyot kirdi. Yaqinda bu menimcha oxirgi 1 yildan shunaqa amaliyot kirdi. Ya'ni direktorning ism familiyasi va uni o'sha stir raqami, ya'ni soliq to'lashning identifikatsiya raqamini o'sha so'rashadi Davlat xizmatlari agentligi va shu bilan siz o'sha Davlat xizmatlari markaziga murojaat qilsangiz, sizga firmani registratsiya qilib berishadi, ya'ni davlat ro'yxatidan o'tkazib berishadi. Shundan so'ng siz birinchi navbatda bankdan hisob raqam ochasiz. Ya'ni bu bosqich, keyingi bosqich. Bankdan hisob raqam ochganingizdan so'ngra bank sizga nima deydi, xabarnoma beradi sizga bitta nusxasini va bu nusxa bilan siz o'sha tuman soliq inspeksiyasiga borasiz, qayerdan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz va o'sha tuman soliq inspeksiyasidan nima deydi, o'zi bu amaliyotda 8 forma deyiladi. Buni to'ldirasiz, ya'ni sizni imzoyingizni nusxasini olib qolishadi va shu bilan sizda o'sha firma to'liq ochilgan hisoblanadi. Shundan so'ng siz bank hisob raqamingizdan o'sha Davlat xizmatlari markazi tomonidan berilgan hisob raqamga 23.600 so'm miqdorida to'lov amalga oshirsangiz, sizga o'sha firmani nima deydi, elektron imzosini beradi. Elektron imzoni olgandan so'ng sizni buxgalteringiz yoki siz o'zingiz firma hisobotlarini topshirish, umuman firma bilan o'sha soliq organlari bilan aloqalarni yo'lga qo'yish, ularga hisobotlarni topshirish imkoniga ega bo'lasiz. Bu firmalarni, ya'ni oddiy bizlarni MCJlarni ro'yxatdan o'tkazish tartibi. Men savollarga javob berib o'taman, Qudrat aka. YTT davlat ro'yxatidan o'tkazmasdan faoliyat yuritsa, qanday huquqiy ta'sir chorasi qo'llanadi? Bu holatda soliq to'lash masalasi qanaqa bo'ladi? Soliqqa tortish masalasida. Ya'ni bitta narsa bor, YTT umuman har qanday tadbirkorlik faoliyat
o'sha ro'yxatdan o'tmasdan faoliyatni amalga oshiradigan bo'lsa, unga nisbatan birinchi navbatda o'sha soliq organlari bundan xabar topgandan so'ng u qaysi sanadan boshlab o'z faoliyatini boshlaganini aniqlashadi va mana shu holatda sizni taxminiy, agar aniqlash imkoni bo'ladigan bo'lsa, olgan daromadingizni o'sha pul aylanmangizni hisoblab, o'shanga nisbatan sizga soliq hisoblab o'sha talabnoma jo'natishadi. Ya'ni masalan sizni buni aytish mumkin, bir yilda YTTga agar sizni bir yillik daromadingiz 100 milliondan oshmagan bo'lsa, sizni sohangizga qarab qat'iy belgilangan soliq bor. Mana shuni hisoblab, sizga o'sha summani to'lash bo'yicha talabnoma yuborishadi, xuddi shuningdek davlat ro'yxatidan o'tish bo'yicha. Agarda siz bir oy muddatda o'sha soliqni to'lab, xuddi shunday davlat ro'yxatidan o'tadigan bo'lsangiz, siz javobgarlikka tortilmaysiz. Ana shu tartib bor. MChJ bilan YTT faoliyatida soliq hajmi farqi, qulayliklari. MChJ bilan YTT faoliyatida soliq hajmi. Hozirgi kunda agar YTTni bir yillik daromadi 100 million so'mdan oshmaydigan bo'lsa, YTT alohida nima deydi, qat'iy belgilangan soliq to'laydi. Qat'iy belgilangan har bitta faoliyat uchun belgilangan. Agar uni daromadi 100 milliondan oshadigan bo'lsa, u MChJ bilan bir xil soliq to'lash tartibiga o'tib ketadi. Hozirgi kunda shunaqa 2009-yildan boshlab. Men davlat ro'yxatidan o'tishda korxona manzilini ko'rsatish to'g'risida Vazirlar Mahkamasining olinayotgan sonli qarorida ma'lumot berilmagan. Ro'yxatdan o'tkazish uchun manzil ko'rsatish to'g'risida asosli hujjat mavjudmi? Asosli hujjat bu albatta har bitta boyagi firma shaklida, ya'ni MChJni olib qarasizmi yoki boshqa korxonalarni, uni manzili ko'rsatiladi. Ya'ni aytilgan yo'q joylashgan manzili uni yuridik manzili hisoblanadi. Xuddi shuningdek davlat ro'yxatidan o'tishda ham xuddi mana shu narsani shu sababli ular talab qiladi. Sababi uni o'sha manzilli yuridik manzilga ega bo'lishi kerak. Keyingi slaydimizga o'tamiz. Mana 15 nafardan ortiq ishtirokchi ega bo'lgan jamiyatda jamiyat taftish komissiyasi tuzish kerak. Ya'ni taftishni saylash kerak yoki taftish komissiyasini tuzish kerak. Bizlarni buni nima deydi? Amaliyotda revizionniy komissiya deydi. Ya'ni ta'sischilar soni 15 kishidan oshadigan bo'lsa, har bitta o'sha korxonada uni taftishchisi bo'lish kerak. Ya'ni uni o'sha o'zining moliyaviy va boshqa hisobotlarini tekshiradigan, uni taftish qiladigan alohida taftishchi yoki taftish komissiyasi saylanishi shart. Buni hisobga olinglar. Hozirgi kunda O'zbekiston amaliyotida ta'sischilar 15 tadan oshiq tashkilotlar juda kam. Shu sababli bunaqa amaliyot yo'q bizda, lekin baribir bu narsani inobatga olib qo'yish kerak. Xuddi shuningdek aktivlarni o'sha balans qiymati 1 milliarddan oshadigan bo'lsa, u ichki audit xizmatini tashkil qilish kerak. Bu ham mana shu oxirgi 2 yilda chiqqan normalardan biri. Ya'ni uni balans qiymati 1 milliarddan oshadigan bo'lsa, ichki audit xizmati tashkil qilinishi kerak. Xuddi shuningdek aktivlari soni bazaviy hisoblash miqdori 100 ming baravardan oshadigan bo'lsa, jamiyatda har yillik o'sha auditorlik, tashqi auditorlik tekshiruvdan o'tish kerak. Ya'ni bunda xususiy auditorlik tashkilotlar tomonidan har yili o'sha auditorlik tekshiruvdan o'tish kerak. Agar uning aktivlari bazaviy hisoblash miqdorining 100 ming baravaridan oshadigan bo'lsa. Bu mas'uliyat cheklangan jamiyat uchun talablar. Endi jamiyatni boshqaruv organlari. Xuddi bu ham alohida bir mavzu. Ya'ni ko'pchilik savol beradi, men direktorman yoki men ta'sischiman, qanaqa faoliyatni amalga oshiraman yoki nima faoliyat? Umuman amaliyotda kuzatuv, mana hozir jamiyat ishtirokchilarining umumiy yig'ilishi bu eng nima deydi, yuqori turuvchi organ, kuzatuv kengashi, xuddi shuningdek ijro etuvchi organ. Umumiy yig'ilish bu albatta ta'sischilar 2 tadan oshiq bo'lsa umumiy yig'ilish bo'ladi. Agar ta'sischi bitta bo'ladigan bo'lsa, bu yagona ta'sischining o'zi mana shu umumiy yig'ilish vakolatlarini bajaradi. Umumiy yig'ilish ham bizda amaliyotda juda kam, ya'ni mas'uliyat cheklangan jamiyatlar, chunki bizda hammalarining xabarlaring bor, mas'uliyat cheklangan jamiyatlar kichikroq, bunaqa juda katta mas'uliyat cheklangan jamiyatlar kam. Shuning uchun umumiy yig'ilish yoki yagona ta'sischining qarorlari ham juda kam qabul qilinadi. Bu bo'yicha amaliyot juda ham sodda deb aytishimiz mumkin. Ko'p murojaat qilinmaydi bu amaliyotga. Shu sababli ko'pchilikning xabari yo'q. Faqat ta'sis shartnomasida namunadan qolib ketgan o'sha nima deydi, qo'pol aytganda shablonli qolib ketadi bunaqa narsalar, lekin hech kim bu narsaga e'tibor bermaydi amaliyot. Lekin bu narsa kerak. Ya'ni umumiy yig'ilish qarorlar. Ko'p masalalar mana shu umumiy yig'ilish qarori bilan tartibga solinadi jamiyatda, mas'uliyat cheklangan jamiyatda.
Kuzatuv kengashi amaliyotda aytib o'tadigan bo'lsam, kuzatuv kengashi yo'q deyarli. Ya'ni majburiy qo'yilmagan va ko'pchilik maslahati cheklangan jamiyatlarda ham bu kuzatuv kengashi mavjud emas. Faqatgina yirik maslahati cheklangan jamiyatlar, aksiyadorlik jamiyatlarida kuzatuv kengashlari tashkil etilgan. Ijro etuvchi organ kollegial shaklda yoki yakkaboshlik asosida bo'lishi mumkin. Ya'ni ijro etuvchi organ bu direktor. Ya'ni yakka direktor tashkil qilish mumkin yoki kollegial shaklda ijro etuvchi o'sha boshqaruv organi tashkil etilishi mumkin maslahat cheklangan jamiyatda. Shu tarzda maslahat cheklangan jamiyat boshqaradi. Mana xususiy korxonaga keldik. Men boya Gulnora opam savoliga javob bermoqchiman. Xususiy korxona faoliyatini kengaytirish qanday amalga oshiriladi? Mana keldik. Xususiy korxona faoliyati. Xususiy korxonani o'ziga xos bitta xususiyati bor. Bu bitta ta'sischi tomonidan tashkil qilinadi. Ya'ni ta'sischi faqat bitta odam bo'ladi. Bunda hech qanaqa sheriklik yo'q. Hech qanaqa sheriklik bo'lmaydi. Faqat bitta ta'sischi maslahat xususiy korxonani tashkil etishi mumkin va faqat o'zi rahbar bo'la oladi. Shu narsani yoddan chiqarmaylik. Ya'ni bu ham yuridik shaxs. Maslahat cheklangan jamiyat bilan farqi birinchidan bunda faqat bitta ta'sischi bo'ladi va o'sha ta'sischini o'zi direktor bo'lishi mumkin. Maslahat cheklangan jamiyatda bir nechta ta'sischi bo'lishi mumkin va ta'sischilardan biri yoki boshqa shaxsi direktor lavozimiga tayinlanishi mumkin. Asosiy farqi mazkur shakllarning asosiy farqlaridan biri shu. Endi qanday kengaytirish mumkin? Qanday kengaytirish? Bu qanday kengaytirish degan men Gulnora opam savoliga javob beraman. Albatta siz nimani nazarda tutdingiz? Bunda sherikchilik yo'q, shu narsani inobatga olish kerak. Va boshqa shaklda siz uni mol-mulkiga, sof aktivlariga, ustav fondiga hech qanaqa cheklov yo'q. Siz unga har qanday faoliyat bilan shug'ullanish mumkin. Ustavda ko'rsatilgan va qonun bilan taqiqlanmagan xuddi shuningdek boshqa nima deydi? Oddiy tilda aytadigan hech qanaqa cheklov yo'q. Ya'ni kengaytirish mumkin har qanday. Faqatgina ta'sischilar boshqa sheriklarni bunga jalb qilib bo'lmaydi. Kollegial boshqaruv qanday amalga oshiriladi? Imzoni kim qo'yadi? Mana ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, xorijiy masalan filmlarni ko'ramiz yoki korxonalarni direktorlar kengashi, boshqaruv kengashi degan tushunchalar bor. Boshqaruv kengashining raisi, boshqaruv kengashi raisi o'rinbosari. Men albatta bu amaliyotni ko'proq Italiya, Germaniya hamda Turkiya o'shalik korxonalar bilan ishlaganimda men duch kelganman ko'proq. Ya'ni o'sha boshqaruv kengashi raisi, xuddi shunday boshqaruv kengashi raisi o'rinbosarlari ham masalan imzo huquqiga ega bo'lishi mumkin. Agar bu o'sha korxonani nima deydi, ta'sischilar umumiy yig'ilishida mana shu bunday qaror qabul qilingan, mana shu huquq berilgan bo'lsa ularga o'sha nafaqat boshqaruv kengashi raisi, balki boshqaruv kengashi raisi o'rinbosarlari ham shunday imzoga huquqiy ega bo'lishi mumkin. Chunki men o'zim amaliyotda bir shartnoma tuzganimda o'sha Turkiya bir korxonasi bilan Turkiya tarafdan o'sha korxonani boshqaruv kengashi raisini o'rinbosari imzolab berdi. Ya'ni korxona nomidan. Ya'ni bunda ularda kollegial. Bizda ham xuddi mana shunaqa narsalar joriy etilishi mumkin. Qonun bilan ruxsat berilgan narsalarga. Davom etamiz. Yana slayd bo'yicha xususiy korxona rus tilida ko'proq o'sha частный предприятие deb ishlatishadi. Ya'ni yagona ta'sischi. Yana bir bor qaytarib o'taman, xususiy korxonada faqat yagona ta'sischi mavjud bo'lishi mumkin. Korxona rahbar shaklida esa faqatgina korxona ta'sischi bo'lishi mumkin. Endi yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Xususiy korxona yana bir farq maslahat cheklangan jamiyat bilan xususiy korxona ta'sischi korxonani majburiyatlari bo'yicha javob beradi. Agar korxonani pul yetmasa. Ya'ni ikkita narsani olaylik. Maslahat cheklangan jamiyat bor, xususiy korxona bor. Maslahat cheklangan jamiyatda men ta'sischiman. Meni korxonamning qanchadir majburiyati bo'ldi. Ya'ni korxonaning mol-mulki yetmayapti. Lekin o'sha yetmagan qism bo'yicha menga qarata olmaydi majburiyat bo'lish. Ya'ni men korxonaning majburiyati uchun qanaqadir pul to'lashim shart emas maslahat cheklangan jamiyatda. Xususiy korxonada agar xususiy korxona qanchadir miqdorda qarzdor bo'lib qoldi, masalan 100 million so'm miqdorida va u o'sha 100 million so'mni to'la olmayapti, mol-mulki yetmayapti yoki aktivlari, mana shu yetmagan qismi bo'yicha xususiy korxonani ta'sisiga qaratiladi. Ya'ni uni mol-mulkiga qaratiladi. Farqi shunda, ya'ni maslahat cheklangan jamiyat bilan xususiy korxonaning farqi mana shunda.
Oilaviy korxona bu ham eng nima deydi keng tarqalgan bizga kerak bo'lgan bir shakllardan biri. Nima uchun bunaqa deb aytyapman? Hozirgi kunda tendensiya shunaqa ketyapti. O'sha aholi ish bilan ta'minlash, kichik tadbirkorlik subyektlarini ko'paytirish maqsadida ko'p hududlarda aynan oilaviy tadbirkorlik subyektlarini tashkil etish. Ya'ni oilaviy korxona nima bu? Oilaviy korxona bu oilani a'zolari tomonidan tashkil etilgan tadbirkorlik subyekti. Birgalikdagi sheriklik shaklidagi tadbirkorlik subyekti. Ya'ni bitta oila, hozir aytib o'tamiz kimlar u yoqda ishtirokchi bo'lib kirishi va oila boshlig'i oilaviy o'sha korxonaning rahbari hisoblanadi. Oilaviy korxona yuridik shaxs shaklida tashkil etilishi mumkin. Xuddi shuningdek, yuridik shaxs tashkil etmagan shaklda ham o'sha amalga oshirilishi mumkin. Xuddi shuningdek, yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Oilaviy korxona faoliyatida doimiy yollanma ishchilar faoliyatiga yo'l qo'yilmaydi. Faqatgina o'sha oila a'zolarining shaxsiy mehnatiga asoslanadi oilaviy korxona. Shuni yodda tutish kerak. Ya'ni ko'pchilik bu amaliyotda ham bo'lgan tadbirkorlik subyektlari o'sha korxona ochgan, sex ochgan oilaviy korxona shaklida. Lekin u yoqda boshqa ishchilar ishlaydi. Oilaviy korxonada shu narsani yodda tutish kerakki, faqatgina vaqtinchalik asosda siz yollanma mehnat jalb qilishingiz mumkin. Ya'ni ma'lum bir alohida ishlarni bajarish maqsadida. Doimiy asosda hech qanaqa yollanma ishchini siz jalb qila olmaysiz. Xuddi shuningdek, oilaviy korxona ishtirokchilari oilaviy o'sha korxona mol-mulki yetarli bo'lmasa, korxona majburiyati bo'yicha javobgar bo'ladi. Xuddi boya aytganimdek, xususiy korxona shaklidagi. Ya'ni agar oilaviy korxonani mol-mulki uni majburiyatini bajarishga yetmasa, o'sha yetmagan qismi bo'yicha uni o'sha oilaviy korxonaning ishtirokchilari subsidiar tarzda javobgar bo'ladi. Ya'ni ular ham o'sha masalan o'sha uni qarzlarini to'lab berishi mumkin. Aytadigan bo'lsak, boya aytganimizdek, masalan, oilaviy korxona ishtirokchilari va uning yollanma xodimlari umumiy soni bu soni umuman qonunchilikda belgilangan kichik tadbirkorlik subyektlarini o'rtacha ishchi soni oshib ketmasligi kerak. Ya'ni bu nima degani? Bu masalan o'sha Vazirlar Mahkamasining 275-sonli qarori bor. 275-sonli mazkur qarorda kichik tadbirkorlik subyektlarini, ya'ni unda mikrofirma va kichik korxonalarni o'sha ishchilar soni qancha bo'lishi kerak? O'sha narsa aniq belgilangan. Masalan, qaysidir soha bo'yicha 200 ta ishchi olish mumkin, qaysidir soha bo'yicha 25 ta ishchi olish mumkin. Mana shu ishchi soni belgilangan. Xuddi shunday oilaviy korxona ishtirokchilarining va uni yollanma xodimlar umumiy soni ham bundan oshib ketmasligi kerak bir yilda. Xuddi shuningdek, endi mana aytib o'tadigan bo'lsak, oila boshlig'i mana aytib o'taman, uni qarang, oila boshlig'i, ya'ni kim? Uni xotini yoki eri bo'lishi mumkin. Undan so'ng er yoki xotin, bolalar, nabiralar, ota-onasi, mehnat qobiliyatli yoshga to'lgan boshqa qarindoshlari o'sha oilaviy korxonaning ishtirokchilari bo'lishi mumkin. Bu narsani ham alohida nima deydi, yodda saqlash kerak. Xuddi shuningdek, mana oilaviy korxonada bitta narsa bor. Turar joyda, masalan, siz o'z uyingizda oilaviy korxona tashkil etdingiz. Agar siz mana shu yerda o'zingizni faoliyatingizni amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, siz o'z hududingizni noturar joyga o'zgartirishingiz kerak emas, ya'ni shart emas. Ya'ni oilaviy korxona o'zining turar joyida ham ishlab chiqarish faoliyatini, ya'ni tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishi mumkin. Xuddi shuningdek, yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. O'z turar joyida o'z faoliyatini amalga oshirayotgan oilaviy korxonalar elektr toki va tabiiy gazdan foydalanganligi uchun tariflarni, ya'ni kommunal to'lovlarni, umuman hamma kommunal to'lovlarni aholi to'laydigan tarif va shart asosida to'laydi. Ya'ni bu nima degani? Tadbirkorlik subyekti bilan aholi uchun tabiiy gaz, umuman kommunal to'lovlarni to'lov miqdorlari turlicha. Xususan o'sha tadbirkorlar uchun yuqori, ya'ni oddiy aholi endi hozir qancha esimda yo'q, bu o'tgan yil 2 yilda shunaqa edi. Tabiiy gazni 1 kubometr uchun 260 so'm miqdorida aholi to'laydigan bo'lsa, yuridik shaxslar va tadbirkorlik subyektlari 1000 so'mdan to'lagan. Ya'ni 4 barobar farq. Oilaviy korxonaga eng katta imtiyoz mana shu. Ya'ni u o'sha kommunal to'lovlarni aholi to'laydigan summada, ya'ni past summada to'lashga huquqi berilgan. Keyingi slaydimiz aytib o'tishim kerak. Ya'ni oilaviy korxona aksiz soliq to'lanadigan mahsulotlar ishlab chiqarishda, foydali qazimalarni ishlab chiqarish, xuddi shuningdek o'sha yuridik shaxslar uchun qat'iy belgilangan soliq yoki yagona yer solig'i nazarda tutilgan faoliyat turlarini amalga oshira olmaydi. Bu narsani ham yodda tutish kerak. Yana bir narsa, oilaviy korxona o'sha sanoat tusidagi faoliyatni ko'p kvartirali uylarda amalga oshirishga ham yo'l qo'yilmaydi. Bu cheklovlar, ya'ni oilaviy korxona uchun.
Xuddi shuningdek, oilaviy korxona o'sha zararli moddalar, umuman mana shu aytilayotgan mana shu asbob-uskunalar bilan foydalanishga yo'l qo'yilmaydi. Bu uskunalar, umuman zararli moddalarni ro'yxati Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan. Bu yoqda ma'lum bir moddalar, o'sha 72 ga yaqin o'sha zararli moddalar ko'rsatilgan. Mazkur moddalar bilan oilaviy korxonani faoliyat yuritishiga yo'l qo'yilmaydi. Keyingi slaydimizga o'tamiz. Fermer xo'jaligi. Men savollarga ham javob berib ketsam, pandemiya davrida tadbirkor uchun kredit imtiyozlari ajratilgan. Aytilishicha, kredit foizining 3-4% qoplab berishi kerak ekan. Xat bilan murojaat qilgan edik, bank lekin qoplab bermayapti. Tursuno'g'li aka, bu jamg'arma hozirgi kunda Vazirlar Mahkamasi huzurida emas. Bu o'sha iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzurida tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi tuzilgan. Mazkur agentlik qoshida hozir siz aytayotgan jamg'arma, boya aytganingizdek, ular kompensatsiya to'lab berish kerak, ularning vazifasi. Albatta kompensatsiya to'lab berishni o'ziga yarasha talablari bor. Albatta bu bilan siz ular tanishtirish kerak. Siz murojaat qiling. Ularni o'sha manzili bu o'sha Bunyodkor ko'chasi 1A uy banklar assotsiatsiyasi binosida joylashgan. Mazkur jamg'arma, ya'ni tadbirkorlikka o'sha tadbirkor faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi va ularning asosiy vazifalaridan biri bu o'sha tadbirkorlar kreditlarini foizini kompensatsiya qilib berish va ularga kafillik berish. Siz albatta murojaat qilsangiz, men o'ylayman yordam berishlari kerak, chunki bu ularni to'g'ridan-to'g'ri vazifasiga kiradi. Madinaxon, yollanma xodimlarning haq evaziga xizmat ko'rsatish shartnomasida ishga olsa bo'ladimi? Xizmat ko'rsatish shartnomasi deganda siz nimani nazarda tutyapsiz, men bilmadim. Agar xizmat ko'rsatish shartnomasi siz tuzishingiz mumkin, lekin xizmat ko'rsatish shartnomasi tuzish uchun xodim ham o'sha xizmat ko'rsatadigan tashkilot bo'lishi kerak. Ya'ni u ham yakka tartibli tadbirkor, ya'ni o'sha xizmat ko'rsatish huquqiga ega bo'lishi kerak. Yuridik jihatdan olib qaraydigan bo'lsangiz, xizmat ko'rsatish bu tadbirkorlik faoliyatiga tortadi bo'ladi, ya'ni u foyda oladi va tadbirkorlik faoliyati bo'lish uchun esa u davlat ro'yxatidan o'tishi kerak. Ya'ni bu sizga emas, o'sha yollanma xodimga qo'shimcha bir nima deydi, og'irlik tug'diradi. Shu sababli xizmat ko'rsatish shaklida shartnomada qila olmaysiz. Jismoniy shaxsni agar bunaqa narsa qiladigan bo'lsangiz, albatta siz uni jismoniy shaxs o'ziga boshqa bir qo'shimcha majburiyat, bir talablar vujudga keladi. Siz shu tadbirkorlik rivojlantirish agentligi yoki nima deydi, hozir men sizga yozib yuboraman, buni raqamini ham, agar telefon raqamini yozib yuborishga harakat qilaman. Murojaat qilsangiz, albatta ularning vazifasi bu narsa. Men albatta tezlashtirishga harakat qilaman. Fermer xo'jaligi qisqacha o'taman. Bu qishloq xo'jaligi faoliyatini amalga oshiradigan yuridik shaxs shaklida, ya'ni tadbirkor. Fermer xo'jaligining asosiy talabi, endi slaydlar bo'yicha sizga nima deydi, asosiy mazmunni aytib ketishga harakat qilaman. Fermer xo'jaligi, agar sizda yer bo'lmasa, siz fermer xo'jaligi ocha olmaysiz. Oddiy, qisqa lo'nda qilib aytadigan bo'lsak. Birinchi navbatda siz yer olishingiz kerak. Shu sababli amaliyotda hammalaring xabarlaring bor. Fermer xo'jaliklari faqat hokimlardan hokimlarning yig'ilishida qatnashib yuradi, qo'shimcha majburiyatlar bajarib yuradi. Sababi, agar hokim yer olib qo'ysa, fermer xo'jaligi ham tugatishi kerak. Ya'ni fermer xo'jaligi tashkil etishi asosiy talabi bu ijaraga fermer xo'jaligi uchun beriladigan yer, qishloq xo'jaligi yer. Fermer xo'jaligi, albatta buni prezentatsiyamizda biz aytib o'tamiz. Hozir berilishini fermer xo'jaligi muassisi bu fermer bo'ladi, ya'ni jismoniy shaxs. Ya'ni bitta va u boshliq ham bo'ladi. Mana shu narsani nazarda tutish, e'tiborga olish kerak. Fermer xo'jaligini ta'sischisi va uni rahbari bitta odam, ya'ni boshlig'i ham ta'sischi ham boshliq bo'ladi. Xuddi shuningdek, yana bitta qoida bor. Bu fermer xo'jaligi beriladigan yerlar 50 yilgacha, lekin 30 yildan kam bo'lgan miqdorda muddatda ijaraga beriladi fermer xo'jaligi uchun. Va boya aytib o'tgandek, asosiy talab bu yer. Endi fermer xo'jaligiga berilgan yer sotib bo'lmaydi, garovga qo'yib bo'lmaydi yoki uni xususiylashtirib bo'lmaydi. Shu narsani inobatga oling. Va mana hozir men miqdorlarni aytib o'taman. Dehqonchilik mahsulotlarini yetishtirish uchun qancha muddatga beriladi? Masalan, o'sha paxtachilik, g'allachilik uchun kamida 30 gektar berilishi kerak. Bu hajmi yeri. Bog'dorchilik, uzumchilik, sabzavot va boshqa ekinlar uchun esa kamida 5 gektar yer berilishi kerak. Bu narsani inobatga oling. Xuddi shuningdek, chorva mollari uchun ham mana viloyatlar kesimida va qancha muddatga berilishi, qancha hajmda berilishi ko'rsatib o'tilgan. Bu fermer xo'jaligi uchun. Va fermer xo'jaligini eslab qolinglar, bu faqat yuridik shaxs shaklida tashkil etiladi. Dehqon xo'jaligi bu ham bir
qishloq xo'jaligi sohasidagi tadbirkorlikni bir shakli. Dehqon xo'jaligini nima farqi bor fermer xo'jaligidan? Dehqon xo'jaligini asosiy farqi e'tibor berildi. Bu oilaviy xo'jalik. Ya'ni oila boshlig'iga yer beriladi, ma'lum bir hajmda. Albatta bu 35 sotixdan kam bo'lmasligi kerak. Hajmi bor uni. Bu o'sha berilgan yerda oilaviy xo'jalikni, o'sha qishloq xo'jaligini amalga oshirish uchun tashkil etiladi dehqon xo'jaligi. Bunda ham asosiy talab yer. Agar dehqon xo'jalik bu yuritish uchun yer berilmagan bo'lsa, bu dehqon xo'jaligi tashkil etib bo'lmaydi. Bu asosiy talab. Dehqon xo'jaligi ikki xil shaklda, ya'ni boya aytgandek, yuridik shaxs tashkil etilmagan shaklda, xuddi shunday yuridik shaxs tashkil etgan, ya'ni firma shaklida tashkil etilishi mumkin dehqon xo'jaligi. Va u tadbirkorlik subyekti hisoblanadi. Va aytib o'tishim kerak, dehqon xo'jaligi o'z faoliyatida yollanma mehnatdan doimiy shaklda foydalanishi mumkin. Boya oilaviy tadbirkorlikka o'xshagan bir qoida, ya'ni dehqon xo'jaligida faqat o'zini oila a'zolari mehnatdan foydalana oladi. Buni ham inobatga olishimiz kerak. Va dehqon xo'jaligida bitta narsani inobatga olinglar, yer meros qilib qoldiriladi. Yer uchastkasi va unda haq, ya'ni yer uchastkasi uchun siz ijara puli to'laysiz, hamma ijara to'laydi. Bunda ijara, ya'ni yer uchun haq bu yer soliq shaklida to'lanadi. Ya'ni tadbirkor buni yutadi, u faqat yer soliq to'laydi. Xuddi bu o'sha yer uchun haq sifatida o'tib ketadi. Aksiyadorlik jamiyati. Men bunga ko'p to'xtalmayman. Bitta narsaga javob bermoqchiman. Ko'p tadbirkorlar murojaat qilgan menga, ya'ni aksiyadorlik jamiyatini ochishim uchun qayerdan ruxsat olishim kerakmi? Hech qanaqa ruxsat olmaysiz. Aksiyadorlik jamiyati bu tashkil xuddi o'sha mas'uliyat cheklangan jamiyat yoki boshqa tadbirkorlik subyekti shaklida tashkil etiladi. Ya'ni davlat ro'yxatidan o'tkaziladi. Aksiyadorlik jamiyatida bitta farqi, aksiyadorlik jamiyati qimmatli qog'ozlar chiqarish, ya'ni emissiya qilish huquqiga ega. Ya'ni buni albatta moliya bozoridagi juda yaxshi tushunadi. Mana biz IPO, ESPO degan bir tushunchalar bor. Xuddi shunday listing qilinadi bu. Ya'ni fond birjada aksiyadorlik jamiyati aksiyalar qo'yiladi. Hozirgi kunda ochiq, yopiq aksiyadorlik jamiyati yo'q, hozirgi kunda hammasi ya'ni ochiq, lekin yana men o'ylayman taklif qilmoqchi aksiyadorlik jamiyatini yopiq shaklda yoki ochiq shaklda qaytadan mana shu turlarga bo'lish bo'yicha. Aksiyadorlik jamiyati yana bir narsa bor. Aksiyadorlik jamiyatida bo'yicha asosiy tartibga soluvchi tashkilot aksiyadorlik jamiyatlarini bu kapital bozorini rivojlantirish agentligi. Mana shu tartibni chiqarmanglar agar sizlar aksiyadorlik jamiyatini tashkil etmoqchi bo'lsanglar. Va oxirgi bir aytib o'tadigan narsamiz, aksiyadorlar aksiyadorlik jamiyatini majburiyatlari bo'yicha javob bermaydi. Ya'ni ya'ni unda aytish mumkin, boya mas'uliyat cheklangan jamiyatga o'xshash holat. Va ikki xil aksiya turi bor. Shu narsani alohida aytib o'tay, oddiy aksiya bor, imtiyozli aksiya. Agar siz fond birjadan borib, brokerlar orqali albatta aksiya sotib olmoqchi bo'lsangiz va bunda sizning maqsadingiz alohida o'rin tutadi. Oddiy aksiya bu boshqaruvda ishtirok etasiz, sizga dividend olishingiz mumkin va siz o'sha boshqaruvda ishtirok etib ovoz berish huquqiga ham ega bo'lasiz. Imtiyozli aksiyani aytadigan bo'lsak, imtiyozli aksiya o'z egasiga u ovoz berish huquqini bermaydi. U faqatgina sizga ma'lum qat'iy belgilangan foydani ta'minlab beradi. Albatta tashakkur sizlarning e'tiborlaringiz uchun, sabrlaringiz uchun desa ham bo'ladi. Informatsiya juda ham ko'plik qildi. Buni bitta vebinarda kiritish juda qiyin. Javob berishga harakat qildik. Endi albatta barcha ma'lumotlarni berishga harakat qildik. Asofxon aka, albatta biz joylaymiz o'sha vebinarda mana shu prezentatsiyani ham. Dehqonchilik xo'jaligi uchun yer maydoni berilish shartlari. Dehqon xo'jaligi uchun bitta narsa bor. Bu yoqda albatta yer sizning maqsadingizga qarab beriladi. U yoqda qishloq xo'jaligi faoliyati bor. Har bitta qishloq xo'jaligi faoliyatida, ya'ni sizni yer turiga qarab, ya'ni sug'oriladigan, sug'orilmaydigan yerga qarab, uni o'zining hajmi bor. Mana shu hajmni agar siz murojaat qiladigan bo'lsangiz va albatta eng katta talablardan bittasi, siz o'sha joyda 3 yildan beri yashayotgan. Xuddi shuningdek yoshlar ittifoqi va yer berilishi, ya'ni sizni
Dovushingiz eshitilmayapti, Sherzodbek. Sherzod. Dovushingiz eshitilmayapti. Hozir bog'lanadilar. Uzr, texnik nosozliklar uchun. Sherzodbek o'xshadimi? Yo'q, tovush kelmayapti. Yana gapirib ko'ring boshqatdan. Süleyman ovoz bo'yicha salgina muammo bo'lib qoldi. O'ntar korxonalar tugatilgani yo'q. Bu qonunchilik bilan hali mavjud. Men uzr so'rayman, salgina cho'zilib ketdi. Juda ham ko'p ma'lumot bor edi. Albatta, keyingi safar yana bir qo'shimcha shaklda berib o'tishga harakat qilamiz. Bekzod aka, rahmat. Sizga ham, hurmatli ishtirokchilar, sizlarga ham rahmat. O'sha holat eshitganlaring, o'sha e'tiborlaring uchun. Juda qiziqarli prezentatsiya bo'ldi. Juda o'zim uchun ham juda kerakli ma'lumotlarni oldim. Kattakon rahmat, Sherzodbek. Shu ishtirokchilarimiz nomidan sizni tabriklaymiz. Oilada yaxshi xabarlar bo'lganda hozir xabar berib qo'yishimni o'zim majburiyatim deb his etyapman. Shu baxtli bo'linglar, qo'sha qaranglar. Professional yutuqlaringiz bundan ham oshaversin. Hozir bugun olingan bilimlar bo'yicha foydasini bizani ishtirokchilarimiz o'zligi faoliyatida his etishadi. Bunga umidim komil. Videosini albatta buni joylashtiramiz internetga. Bizga Telegram kanalimizga a'zo bo'lsanglar, Biznes klinika Telegram kanalimizda bor. O'sha yerda havolasini joylashtiramiz, xudo xolasa. Hammaga kattakon rahmat. Shu bugungi vebinarimiz yakunlanib qoldi. Keyingi vebinarimiz xudo xolasa payshanba kuni soat 5 da 17:00 da bo'lib o'tadi. Unda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasining vakillari vebinarda ma'ruzachi bo'lib chiqadilar. O'z tadbirkorlarga bu jamg'arma tomonidan qanday imtiyozlar, imkoniyatlar, ko'mak berilishi haqida prezentatsiyani tayyorlaganlar. Xudo xolasa, nasib qilsa payshanba kuni ko'rishguncha. Hammaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Rahmat sizga. Rahmat.